Xo'p, qaymoq цвет ni yaxshi ko'radigan aka ukalarimiz uchun mana bunaqa молочный Damaschamiz ham bor. O'rtoqlar, buni yillari bilan tanishtirib o'tib ketgan aka. 2024-yil, metani bor. Qancha yurgan edi? Yillari yangi ekan, metanchasi bor ekan, tayyor ekan. Yurganini hozir пробег chasini Damas ko'pligidan adashib ketyapti. 19 ming yurgan, краска lari Краска si yo'q. Краска si toza. Bitta baloncha qo'ygansiz, bosib ekansiz. Narxicha, aka? 8 million qilib beramiz oxiri. 78 million so'm, 78 million so'm. Mana, ideal holatlari. 19 ming degani почти yangi. Eshikni yopilishlari ham qaranglar. Mana. Halol. Biz ham unday qaytar paytar ketmaydi. Rangchasi ham sen Qarshi shahriga kirchimo ranglar deyiladiki, ideal holatchasi чётко. 78 million, 2024 yil, 19 ming пробег, metani bor. Bitta baloncha qo'yib bosib yuboradigan joyi.